8 888 77 77. Yangi ishlatilmagan raqamimiz 40 ming dollar chiqqan edi. Hozir mana 50 foizli скидка ga qo'yildi bu raqam. Tez sotib olinglar. Yana zo'r tarafi, bo'lib to'lashga ham chiqarib beryapmiz 750 dollardan 36 oyga. Birinchi oylik to'lov bilan tarifga to'lov qilasiz, bo'ldi. To'rtta yettini eng zo'rini, fullini so'raganlar uchun mana yangi ishlatilmagan. Mana shunaqa katta katta biznesmenlarga tashlab qo'yinglar shu videoni. 199 99 99, bu ham yangi raqam, 8000 dollar, 325 dollardan 36 oyga. 300 00 07, 3750 dollar, 150 dollardan 36 oyga chiqyapti. 070 70 77, bu ham yangi raqam, 0 bilan 7 kombinatsiyani qaranglar, 2500 dollar, 100 dollardan chiqadi. 3 ta 8 4 ta 1, kodi 90 li, nomerga ahamiyat beringlar, o'ta chiroyli, 4300 dollar. Bo'lib to'lashga ham chiqadi. 97 lik 977 79 77, 9 bilan 7 kombinatsiyani qaranglar, 7 larda mana fulli, bu ham o'ta arzoni. 2100 dollar, 85 dollardan chiqadi oyiga. Shunaqa chiroyli raqamlar to'liq ro'yxatini, bundan arzonlari ham, qimmatlarini ham Telegram kanalidan ko'rib sotib olsangiz bo'ladi. Profildagi Telegram kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Shunaqa katta katta biznesmenlarga tez tashlab qo'yinglar bu raqamlarni.